shunaqa yengilliklarimizga keldi. Bunaqasini boshqa joyda ko'rmaysizlar. 150 ming so'mga gips kartonni 45 gradusga kesib beradigan instrumentimiz. Qaranglar. 150 ming so'm ekan. Komplektida bitta pichog'i, o'zini radnoyi bo'ladi. Yana dopalnitelnisi, mana bu yerda dopalnitelni pichoqlari bor. Xullas, mana mana ichidagi alishtirilar ekan. Buni olib qo'yamiz. Hozir buni qanaqa ishlashini ko'ramiz. Bitta kesib ko'rdik biz. Endi sizlar uchun ko'rsataman. Qaranglar. Mana bu joyini. Mana bu joylarga qirralarga e'tibor berasizlar. Qanaqa kesib beradi. Dakansa. Hoppa. Mana 45 gradus kesyapti. Mana. Juda ham zo'r ekan. Menga yoqdi. Mana. Vau. Menga rosta ekan, zo'r ekan, lekin hozir. Mana, ko'rishinglar mumkin qanaqa. Mana cho'tki bo'ldi, mana. Uzi olmayapti uzi. Sababi 45 gradus uzi tayyor, mana. Ko'rishinglar mumkin. Misol uchun buni shuna kesib, misol uchun mana bu joydan bitta. Mana. Hop, ko'rsatib bering sizlarga. Endi ja qo'poroq ishlading. Mana. Qanaqa stigi-stigiga to'g'ri kelish kerak edi. Mana. Mana shunaqa qo'yiladi. Juda ham chiroyli chiqadi. Uchini misol uchun mana bunday qo'yganingizdan ko'ra bu akkuratni boshqacha chiqyapti. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana bunday qo'yganingizlar yaxshimi yoki bo'lmasa mana bunday qilibmi? Yoki bo'lmasa mana bu stigini stigiga qo'yganingizlar yaxshimi? Bitta 45 juda ham chiroyli chiqyapti. Endi biz qanaqa sizlarga tushuntirsam bo'ladi. Mana mana tarafidan yaxshiroq ko'rinmoqda. Ko'rmayaptimi Sabir? Akkuratni mana mana bu joyini ko'rishingiz mumkin. Uchi. Endi mana ko'rinsa kerak. Joyiga tushyapti. Mana. Cho'tki chiqdi mana. Endi biz gips kartonchi emasmiz, tak shu video yoqqan bo'lsa bitta mamandan bosib qo'yasizlar. Buni sonlari chegaralangan, unaqa ko'p kelmagan. Ulgurgan ulgurdi. Buni kesadigan variantlari ham bor. Bormi do'konda ish qilib? Bor. 150 ming so'mga arziydimi? Fikrlarni pastda kommentda qoldirasiz. Kerakli narsami, keraksiz narsami, uni ham yozib qo'ying. Iy etgancha mana mana narsa qolib ketdi. Kafil chokalarimiz uchun kafillik 45 gradus qilib kesadigan mana mana narsa sotganmiz. Bolgarkaga shunday qo'yiladi. 125 talik faqat bolgarkaga qo'yiladigan mana mana bu kafil kesadigan narsa sotganmiz. Xuddi shunaqa qilib kafilni ham 45 gradus kesib olsangiz bo'ladi. Juda ham zo'r chiqadi. Buni ishini o'zini ustalar juda ham yaxshi bilishadi. Bu videoni professional kafilchilarga va professional gips karton bilan ishlaydigan akalarga yuboramiz. Sog' bo'linglar.